Bunyodkor jamoasi bosh murabbiyi Nomon Hasanov fikrlaringizda. Bunyodkorni esa jamoa bosh direktori Baxtiyor Boboyev o'yinlarda maydonga olib tushyapti murabbiy sifatida. Murabbiy vazifasini bajarmoqda hozirgi kunda mavsum oxirigacha. Va uchrashuvga start berdi. Bunyodkor o'zining oq rangli formasida maydonga tushgan bugungi o'yinda. Baxtiyor esa sariq formada harakat qiladi. To'p bilan Bunyodkor. Karpenko to'pni jarima maydonchasi tomon uzatib berdi. Bu yerda Ofurov kurash olib boryapti. Bu kurashga Shorahmedov qo'shildi va to'pni jamoasi uchun yaxshi imkoniyat. Uh, qanday seyf ijro etdi hozir. Bunyodkor darvozaboni Murod Zuhurov bo'sh qolgan darvozaga Igor Krimets to'pni ishonch bilan joylab qo'yayotgan edi boshi bilan, ammo Zuhurov reaksiyasini namoyish eta oldi. Shodiyev chap qanotga, bu yerda Sato to'pni egallab oldi, jarima maydonchasiga yetkazib berdi. Karpenko zarba, rikoshet. Uning uchun mavsum og'ir kechdi. O, penalti, penalti. Yo'q joydan hozir Igor Krimets nima uchundir to'pni qo'li bilan to'xtatishga qaror qildi. Hakam ruxsat berdi. Zuvagi zarba, Labanov yana zarba, Shomurodov bera olmadi bu zarbani. Aleksandr Labanov gol urgandek xursand. Nega? Chunki tanqidga uchrayapti oxirgi payt. Stanislav Andreyev jarima zarbasini ijro etdi. To'g'ridan to'g'ri zarba edi bu. Xavfli chiqdi. Sato chap qanotda ikkita futbolchi ochilyapti. Sato Dilshod Jo'rayev o'zi zarba beradimi? O'zining zarbasi. Yaqin burchakni nishonga olgan edi. Shu bayram kayfiyati oxirgacha buzilmasin. O'q, qanday gol! Akmal Shorahmedov. Kayfiyat buzilmadi, lekin ochig'i larzaga keldi deyishimiz mumkin. Qanday dahshatli zarba. Bilasizmi, Shorahmedov har doim ham darvozaga qarab to'pni tepmaydi, lekin bitta tepganda mana ko'ryapmiz qanday zarba. Anchadan beri milliy chempionatimizda bunday uzoq masofadan bunday chiroyli golni ko'rmagandim. Qani, tomosha qilamiz, tahlil qilamiz, zavq olamiz. Oo, masofani qarang. Bu dahshatli gol. Biz siz bilan birga to'g'ridan to'g'ri efirda chempionatimizning bu turida, balki ikkinchi davrasida eng chiroyli gollardan biriga guvoh bo'ldik. Aleksandr Labanov penaltini qaytardi, lekin bu zarbani qaytarishga imkoniyat topmadi. Bu tabiiy holat. Va birinchi imkoniyat avtogolga sal qoldi. Xayrulla Karimov to'pni qaytaraman deb o'z darvozasi tomon yo'llab yubordi, noaniq chiqdi uning avtomatik tarzda yo'llagan zarbasi. Lekin tasodifiy bo'lmadi. Shorahmedov astoydil zarba berdi. Hozir esa Masharipov. Qanday seyf! Zuhurov. Zuhurov ranjitdi Paxtakor muxlislar. Gol deb baqirganlar ham bo'ldi. Yo'q dedi Zuhurov. Shomurodov Mirzlikov bilan tezlik bo'yicha kurashdi, qatnashdi. Sato to'pni egallab oldi. Qarama qarshi qanotda hech kim yo'q. Shomurodov, Jo'rayev zarba. Kurash, kurash kechyapti. Andreyev kurashda ustun keldi. Jamshid Iskandarov to'pni egallab oldi. Javohir Sohibov bo'shliq paydo bo'lmoqda. Zarba! Arafovat! Toshipov, Masharipov. Tushunmadi uni Jamshid Iskandarov. Masharipov qayta to'p uzatilishi bilan hujumni davom ettirdi. Iskandarovning rejasini hamma tushundi. Niyatini hamma tushundi. Sheriklari ham tushundi.
Lekin Zuhurov ham tushunib qoldi. Hamdamov qochib keta oladimi? Qochib ketdi. Darvozaga yaqinlashib kelyapti Doston Hamdamov. 2-0. Bunyodkor. Hech kim ko'rmadi Hamdamovni. U esa o'ziga o'zi vaziyat chiqarib oldi. Raqib xatosidan foydalanib. Paxtakorda bitta yo'l bor edi. Hisobni tenglashtirishga butun jamoa bo'lib tashlanish. Paxtakor buni ishga soldi. Ammo qarshi hujum variantlarini ham hech kim inkor eta olmaydi. Bunyodkor bundan foydalandi. Mana qarang. Bu yerda markaziy himoyachilarning xatosi. Hamdamov esa mana bu yerda ham Shorahmedov to'pni yetkazgan ekan. To'p Adnan Araxavasning qo'liga tegdi, biroq Bunyodkor futbolchisida qolganligi tufayli Qosimov o'yinni to'xtatmadi. To'xtatgandi, foul. Sariq kartochka deylik, jarima zarbasi. Bu golni yo'qqa chiqargan bo'lardi hakam. Ya'ni jabrlangan jamoa zarariga hushtak chalgan bo'lardi, ammo chalmadi va Bunyodkor gol urdi. Hali 4 ta o'yin bor mana bu turtu tugagandan keyin. Shodiyev. Ajoyib uzatish Hamdamov. Ofsayd yo'q. Labanov to'pni qaytardi. Darvoza bo'sh. Labanov! Paxtakor muxlislariga umidni qaytardi Aleksandr Labanov. 3-0 bo'lganda tamom edi. Lekin kurashadi. Kurashadi Paxtakor, ikkita to'p farqini yo'qotish uchun qanday ulgurdi. Hamdamovning zarbasidan keyin ham darvozabon to'pni qaytarganini alohida ta'kidlab o'tish kerak. Va mana bu yerda ajoyib save. Burchak to'pi. Termadonchasiga yetkazib berilmoqda, sarosima yuzaga kelyapti. Kimga birinchi to'p kelib tushadi? Anvar Zoliyev barchadan baland sakradi. Araxavats ulgurmadi. Neftchi Andijon uchrashuvida hali hamon 0-1. U yerda ham so'nggi daqiqalar 0-1. Andijon oldinda bormoqda uzoqdan berilgan zarba O'rinboyevning urinishi. Lekin ular to'pni uzatmay tezda o'ynab ketishdi. Bu ularning xatosi. Uchrashuv tugadi qadrli do'stlar. Uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. 94 daqiqa shiddatli derbi guvohiga aylandik. Buning uchun ikkala jamoaga rahmat. Ikkala jamoa ham munosib o'yin ko'rsatishdi. Bunyodkor 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Akmal Shorahmedov super gol bilan hisobni ochdi. Zaxirada maydonga tushgandan so'ng Hamdamov o'yin masalasini hal etdi. Paxtakor oxirgacha kurash qildi. Mana shu o'yinni biz bilan birga kuzatganingiz uchun sizga ham rahmat deyman va albatta har doimgidek ushbu uchrashuvni yuqori saviyada, yuqori darajada efirga uzatishda ishtirok etgan O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi hamda Sport telekanalining faol ijodiy va texnik guruhi vakillarining hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Translyatsiya rejissyori Jamoliddin Bobojonov, uchrashuvni Davron Fayziyev sharhlab bordi. Sportga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, xayr.